Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Bugungi g'arib ko'zning kerakligini qizg'in qarshadim. Bugun 6-oyning 26-kun. Amerika hukumat tomonidan o'zlari to'plagan, o'zlari tekshirgan, mana shu Toshkent adamlari UFO munosabatlik dokladni tunog'in rasmiy chiqadi. Agar buning mazmuniga, buning natijasiga qiziqqan bo'lsanglar, unda bu bugungi programmamizga qo'shilib tinglangiz bo'lsin.

oxiri tunagun bu dokladni e'lon qildi bu dokladda yaqinкi yigirma yildin boyan eniq raqi aytganda ikki ming o'n tө'rtiнcчү жылdан iki ming жigirmа биринчи жыlgачен у аралыкта bo'lgоn bir yuz phenomenon E, shnii munosabatlik e, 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 bir yuz qirq to'rt vaqani bular tekshirish qilish orqali tekshirish natijasini chiqaribdi bu bir yuz qirq to'rt vaqaniki faqat birsinlam haqiqiy darajada buni natijasini chiqaridi buninki bu vbucharda emas balki no yog'on bir avaroyi shorininki e, buningki yili chiqib ketgandan keyin yopiloq bo'lib qolgandan keyin

o'tgan bu yillarni boshlarida shu space xniki raketa a tushgan nar nurdamar deb o'ylab qolgan shunga o'xshash narsalar bo'lishi mumkin yana bir turini bu dushman tarafninki boshqa davlatlarniki narslarkanligi bu to'rt tur chiqiribdi lekin yana bir turi boshqalarde bir turi bor ekan bu bir turgi o'n sakkiz hturg kirizbdi Ə, bu dokladniki bir jumlaga yiqilsak bular 144 yuz qirq to'rt vaqaniki hech qaysiniki tosh odamlar bilan munosabat yo'q deb o'shanda qaror chiqaribdi demakchi bo'lgani bu ə, 144 ə, bu vaqn ichida hech qaysini keyinda toshian odamlar yo'q debdi. lekin boshqa bularning orasidagi haqiqiy nima qil bularni haqiqiy biz tushuntirib berolmaymiz deb chunki bularni orasida nurg'ul narsalarni bular o'zr etirof qilgan masalan umrgini uchqichlar ko'rgan birdanbularni ichidaki bu tortib olgan videolarniki haqiqiy video kanligin qilgan birinchidan ikkinchidan bu videolarniki uchqan bu jismlarniki haqiqiy baliqini hamda bularniki qanday qilib shundoq faqat fizika hech bo'lmganda insoniyatni fizikasi tushundirib beraolmaydigan mshunda usullar bilan uchadiganligini bular tushundirib bera olaydiganligini etirib qo'ygan demakchi bo'gada bular garchi eqizda bla tahodama yo'q degan bo'lsimi lekin nechi ming metr egizlikdan nechi metr egizlikka bir sekundni ichida t tusholadigan tez surat uchib to'qson gradus biraqlam aylanadigan shundoq jismlarniki shundaq uchish xarakterlarini bular biz tushuntirib bermaymiz degan buni agar amirikaninki eng yuqori texnikliq e, tashkilotlari amirikanig harbiy tarablari amraniarila buni tushundirib beramisa mincha buni hech kim tushundirib beraolmaydi insoniyatdin shunga bular garcha ig'izi degan bilan amaliyotda e, tashan odamlarniki e, mutlaq yo'q e, e, deb kesib debmgan nimi deganda bular biz tushundirib berami e bu tushundirib bermagandan keyin bul agarcha bevosita e'tirof qilishni xohlamagan bo'lsa ma'lum jihatdan bu ehtimolliqni butunlay sohid qilib atmagan albatta yana bir tarafdan o'ylasak do'stlar biz bu kim doklatniia shu tashodamlar ba deb buni e'tirof qilib chiqishini kutib o'tirsaqmi bu toza amaliyotgaa mos kelmaydi neiqa agar tashinot odimi ba deyilsa dunyodagi nurg'un ko'z qarashlar nurg'un e'tiqodlar buni ig'ir ta'sirga uchraydi jamiyat qalayqan bo'lib ketishi mumkin shunga balkim hukumat buni boliqin bilsii hargiz buni biraqlam e'tirof qilmaydi balkim mnashundaq dokладlard bir nachasi chiqqandan keyin bu yil biris chiqdi mana yana kim bildi u bir necha yildan keyin to'plangandan keyin yana birchiqamham ko'plab isbotlar ham ko'plab videolar chiqashundaq chiqqandan keyin bu hukumat bara bora etirof qilisrqi har bir qitimda ozroq har er bir qimda ozroq uchurlarni qo'yib berib balkim e, s xalq omini bora bora oz ozdan qubul qildirib agar biraqlama hozirlanba desa balkim dunyochun qolay qarchilik kelib chiqirishi mumkin shu bilan bara bora ozroqdan ozroqdan uchurlarni quyib berish orqali xalqniki ijiyat tayyorlini yetildirgandan keyin balkim bir mailnii etirof qilish mumkinbubir qancha xitoyga qarshi xabarlarni ko'raylik oldingi bir mazgilda

u біз қытайда саvда қылып атан қырық yыlдан ашhты қытайдың базirрінан айырылалаймыз бізд қытайдың вазыріне мабла саламыз дымыл мес бізде қытайдың маркасы біз қытай үшін шықырылған марка деп бұлар hoziр пuлni деп ө'зzнікі haqiqiy nimga vakili iа ала бұрын ұнтiп қалды менің тushuнishim bo'yicha болғанда biрінcшіdеn nаyki деген бuл менiң shaxsiy

erkinlik degan gapni arkizmi chiqariib bo'lmaydiu unin ustiga bu nnaki oyoqlarni argizmi erkin odamlar emas majburiy amgak ostidagi qu'llar ishlab chiqaryapti shunga bunaki pul uchun o'zini ro'yi shu bu argizmi nk setib olmasligimiz kerak burun setib olgan bo'lsa bu lekin bundk argiqilb bo'lmaydi bir necha vaqtdan bo'yan chiqayotgan nayki

sherigi bo'lib qoldi deb shu shirkatlarni ismini otab turib ayblagan hozir mana bu shirkat bizni boshqala tanqidlamdi karimiz yo'q pul topsak ham bo'ldi deb de, bshha kir şey ketibdi bu ishga shuna do'stlar yana bir qiam o'qib qilinglar yaqin bir necha kundan buyon honkondan chong bir xabar chiqdi hong kongdagi shu demokratiyaga vakillik qildigan eh, axborot arkinligi vakillik muhim

chegarasiz muxbirlar degan bu ə, bir tashkilot fransiyaniki parij germaniyaniki berlin qatorli shaharlarda xitoyniki elchixonasini oldiga berib qh sharikda o'tkazibdi bulibm fransiyada qilgan ishia ayti qo'l qo'ydim bular u mii to'shiydigan jinoz toshiydigan mashina biraqlamash xitoy elchixonasini oldiga buningdan bir birshu toutni birini ko'tarib tuhib

buni ustiga fransiya ham s u xitoyga qarshi turish hu jiatda biz uyg'urlarni qo'llash jihatida fransiya xalqi fransiya tashkilotlarioliayana bir qimi uar o'ziniki xitoyga bo'lgan xitoyni r bo'lgan bir usulda isbotlabti yana Xitay məşu Xitay janub dənizi atılmış Xitay janub dənizdə Nurgun kiçik dövlətlərindən Bozaqavlaqlı nənçi il bolğan. Amırkı mə mə şunda kiçik dövlətlərdən birisi özüninki tarixdən buyanı ə özü yardım qıldığı özünün ya kimsa özünə əgişi digan dövlətlərin birisi bolğan Filipinə nə ilin buyan sizlərə bu, bu şü ilğar quralıraqların sitib verəli desə ə, bu Filipininki hazırkı prezidenti Dutret tushunib bo bir bo'lsa yugurab berib on yaladi bir bo'lsa bolso qattiq qarshi turdi hech qandaq bir prinsip degan narsa yo'q siyosiy yon degan деген оshundq lekin ochiq oshkora qilgаn islar аnhiliк ko'p көмgaн bugo аmr silarga qurol yaraq сетп бер десе бiz bu f oнn алtы дегенде shu qo'ta sh

yana bir qitim shu xitoyninki shu rayonlardagi aqa oqsoqlik qilishi boshlog'i kichik davlatlar taktisilish sababidan oxiri filipinni amarkadan burun olmaymiz deb turogan qurollarni setishga majbur bo'libdi ikki e, milliard besh yuz million qiymatidagi qurol yaroqlarni f o'n olti belgili kurachi bboshqarga bombalarni setib nemishqa

qurolli rahlarni sevillashga majbur bo'libdi mushu xitoy janubiy dengizda to'qinishnin yana bir qadar kuchayganligining kuchayganliginiyaxshi isbotlardanbirsi on bir qancha xalqaro axbarlarn krang oldi bidan erdogan nechi qitim qo'rqitish orqali suriyadan kelgan mhu ko'chmanlarni hammasini bir ichini cho'ng'ichib yevropa qilib yolab o'tman deb oldiga qitim qo'rqitish orqali oxiri yevropa ijtibaqidan uch trillion yevro pul apdi buniham amal yo'q ikki ming o'n beshinchi yildiki shu ko'chmanlar kirishidan qo'rqib ketgan yevropa ijtibaqi e, turkiyaga pul bersa roziki amalbosha suriyadan kelgan bu ko'chmanlar turkiyada qilib qolsa bo'lsa bularni shat qilib qolgandan keyin yoki bo'masa bir mezgil bularnik suriaga qo'sa shundoq lani barni yevropa ikki ming o'n beshinchi yili ishini ichib bularni qubul qilganan keyin aytib nimalarni qo'rqib ketdi desang bu nur'uan davat nima bu yevropaninki nurg'un qimmat qarashia bu suriyadan kelgan ko'chmanlarning qimmat qarashi u to'qinish hosil bo'ldi uni ustiga bular yevropaniki jamiyatiga singib kirmagandan keyin nurg'un masalla jinoyat va nurg'un masalalar kelib chiqdi masalan bularninki demokratiyaga bo'lgan ko'z qarashi ayol kishilarninki huquqiga bo'lgan ko'z qarashi til diniy jihatlardan nurg'un jihatlardan jiatlardan qattiq to'qqinishlar kelib chiqdi shunga yevropa ittifoqmi mshundoq krizisniki ko'chmanlar krizisni yana bir qitim kelib chiqishini qo'rqdi garchi bu pulni basi turkiyaningki e, erdogan hukumatini qandoq ishilianiancha ishonch chiqib ketmasmi amal yo'q bai bo'lmaydi hozir e, erdogan musulmonlarni tutqun qilib desak bo'ldi ularni tutib olib tutibibur ko'chmanliklarni E, dan qechib to'qnishdan qechib kelgan ko'chmanlarni kozur qilib yevropadan ma'limjatin e, pul undirib oldi desak bo'ldi uning ustiga turkiya mshun baoni qilib biz turkiyaliklarni vizasiz yevropaga ya kiradigan qilinglar uni ustiga e, bizning yevropa ittifoqia qatnashimiz degan ya yani, talabimizni eng tez suratda birtaraf qilinlar deb shunday qo'shimcha talablarni qo'yibdi e, bundoq bo'laversa e, yevropa shu turkiyaniki e, mulim jiatin shu e, krizis ko'chmanlar krizis taafdan tutqun qilishga uchradi hozir buni e, pul bilan hal qilgan bilan e. erdogandak bundoq erdoad nafsi argizmi uc trillion dollarga qаlmaydi zot bu ish qаnday bo'ldi yevropa buni necha yil bulib ozzdan bermiz debtlekin zot bu ish qanday bo'ldi yevropa bilan turkiyani e, munosabati malumjadan yiriklashgan bu qandaq bo'ldi buni daomda diqqat qilishimiz kerak oxirgi ko'rgan xabarimiz e, amerikaning sobiq prezidenti donald tramp bir mazgil jim e, turgandan keyin yo'qolib ketgandan keyin hozir qaytadin saylov ishlariga qatnashishni rasmiy boshlabdi bugung kulikda ya'ni shanba kuni esi amerikanini oxao shtatida e, yarlik haii saylov bo'ldika e, demokratlar para jumorislar e, partiyasii saylov bo'ldika e. bu saylovda ayni vaqtda o'zini vazifasidan ilib otishqan qo'shilib e, bilet tashlagan jumriyatchilar partiysnigi odamlarga shularga qarishi e, bilet tashlash billet tortish harakatlariga qatnashayotgan e, donald trump albatta buni hech qandoq to'g'ri biti facebook twitter youtubelarda ko'ngil bo'lmaydi chakleb atgandan keyin lekin e, bu to'g'rili xabarlar e, media matbuotlarda ya'na chiqib turdi man buni natijasini qandaq bo'lganligini sizlarga xabar qilib turibman menimcha bu m nima ishqi deganda e, birinchidan e, bu tramninki tunjiqitim siяsiy saхнaga qaytib kelishi

qo'llab bergan odamlar zodi e, utib chiqa oladimi chiqaolmaydii buni qarash kerak agar bu prezident tarafnin e, bugunki bu harakati nurg'un odamlarni o'ziga jalb qila olsa mayli o'sha e, harakatni o'ziga qatnashgan odamlar bo'lsin yoki bo'masa to'rni diqqat qilgan odamlar bo'lsin e, bu jiq bo'lsa uni ustiga prezident taraf qo'llab bergan odam uta olsa menimcha bu prezident tarafniki ikki ming yigirma to'rtinchi yili saylovga qatnashhniki eng yaxshi belgisidir agar Bu şunlar hareketlerden, bu şunlar sorunlarda, bilet taşılaştıklarında prezident Trump'ın ki koşkan Türk bir siyetelik bulmasa, yalv bulmasa, Türk bir koşma eks, eks netice ekip ek, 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 karsan belki prezident Trump bora bora sah bu şunlar farklılık, siyasi sahiden resmi çekinebilecek hiç mümkün. Şuna bir gün ki bu önümle ızağıt kandak bulduğun, bununla yıkandığına dikkat etmemiz, bunun neticesiyle yıkandığına dikkat etmemiz. Hömdəv dostlar bu gün programı seçmiş bolsun mənim YouTube kanalımğa müştur bolsun. Sizin kanalın əzizliyi sahibisiniz. Əza oluşun sözüpikləri qaldırışını və başqa dost proqratarlara tırxıb qoşuşun unutmaqlar. Dostlar, anıqlıqınız üçün rəhmət, xeyr-xosh, aman mənalar.